7 yanvar 2026 yil, Qoraqalpog'iston Respublikasi, To'rtko'l tumani nomidan 14 brigad deb aytiladi, ang og'a. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hech kim hech narsa bo'lmadimi? Xudo xohlasa, hech kim hech narsa bo'lmadi. Faqat jaya bo'ldi bo'lsa, to'g'rimi? Bizlar murojaat etgan siz bo'lasiz, to'g'rimi? Bizlar murojaat etdi, murojaat bo'yicha keldik, ko'rib turganingizdek, uylar umuman yonib ketgan, hech narsa qolmagan. Bu to'qdan bo'lgan deydi, to'qdan kelib chiqqan yong'in. Xullas, xudo xohlasa, do'stlar, qo'ldan kelgancha ehson etinglar, ko'proq layklarni bosinglar, o'zlarini tegishli karta nomerlarini va ishonch nomerlarini qoldiramiz. Kelib turib ehson etsanglar ham bo'ladi, ko'mak etsanglar ham bo'ladi. Qish oyi, to'g'risini ko'rsat emas bu yerda. Hech narsa qolmagan bu yerda. Ko'proq layk bosib qo'yinglar, ehsonsevar insonlarni oldindan shu videolarni chiqib, xudo xohlasa, ehson etadigan insonlarimiz ko'p bilamiz aramizda. Ko'proq layklarni bosib tarqatib qo'yamiz bo'lsa. Ko'rib turganlaringiz, hech narsa qolmagan, do'stlar. Butunlay yonib kul bo'lgan. Hamma narsasi, hech kim boshlamasi samog'i bilan bugun doim. Shuning uchun, do'stlar, iloji boricha eshik, kimdir eshik taraflama yordam etib turibdi, kimdir qo'l ko'mak etib turibdi. Yana ko'rib turganlaringizdek, hamma narsasi sirtda, hozir umuman yashashga imkoni yo'q bu xonadonda. Yana shu videolarimizni, iltimos, ko'proq layklarni bosib, shu qo'lingizdan ehson qilish kelsa, ehson qilmay, ekranda karta nomerlar, ehson qilish imkonlaringiz bo'lmasa, layk bosinglar ko'proq. Shu videolarimizni 10-15 do'stingizni отмечать etib yuborib qo'ysanglar, zo'r bo'ladi. Xudo xohlasa, bir zamonda bo'ladi bu, ehson etsanglar, xudo xohlasa. Albatta, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ehson etganlar, Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi kunlaringiz xizmatda bo'ling.